brand paket faoliyatida da davom etadi. Assalomu alaykum. Ayollar ro'moli ulgurchi savdosi Kroren brendi asosida. Ushbu paketimiz ham polietilendan tayyorlangan. Shuningdek, Italiyadan keltirilgan uskunada bosma qilingan. Ulgurchi narxda ro'mol xarid qilish uchun Abu Sahi bozorlaridan Kroren do'konini toping. Brendni tanitish savdoni oshirishning to'g'ri usuli. Sifatli paketlarga buyurtma berish hamda brendingizni tanitish uchun ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling.